Toif safari. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem endi Makka'da ko'chaga chiqa olmay qoldilar. Qayerga borsalar odamlardan kinoya, so'kishlar eshitardilar. Qur'on tilovat qila boshlasalar atrofda mushriklar atay baqir chaqirishar, sildirma urib, qarsak chalib ruhan ezmoqchi bo'lishar edi. Nihoyat Makka'ni tashlab chiqib ketishni, vazifalarini boshqa yoqda ado etishni ixtiyor qildilar. Yonlariga tutingan o'g'illari Zaydni olib, Toif sari yo'l oldilar. Bir necha kunlik safardan so'ng Toifga yetib bordilar. U yerda iymon keltirgan kishilarni uchratish ehtimoli bor edi. Ularning yordamida Makka xalqining odobsizliklarini to'xtatish imkoni topilsa ham ajab emas. Toifda so'zlari o'tadigan 3 kishi bor edi. Aka-ukalar Abdu Yalul, Mas'ud va Habib. Ammo kutganlarining teskarisi bo'ldi. Uchala aka-uka iymonga kelish tugul Rasulullohni mazah qila boshlashdi. Shunday haqoratomuz so'zlar yog'dirishdiki, bu borada hatto makkaliklardan ham o'tib tushishdi. Modomiki iymon keltirmas ekansizlar, loaqal bu suhbatimizni sir tutishlaringizni iltimos qilaman. Makkaliklar zinhor bundan xabardor bo'lishmasin. Yo'q, hunaring ketmaydi. Makkaliklarga bor gapni albatta yetkazamiz. Zudlik bilan deyishdi. Ularning gap o'qmas kishilar bo'lib chiqqani ham mayli, hatto arablarga xos mehmondo'stlik, musofirga hurmat kabi odatlarni ham oyoq osti qilishdi. Shunday jiddiy bir inson qanaqasiga yolg'on gapirishi mumkin deb o'ylab ham ko'rishmadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularning yonidan xomush chiqib ketdilar. Yana Makkaga, yana ashaddiy dushmanlarining orasiga qaytishlari kerak edi. Biroq tinchgina ketishlariga ham qo'yishmadi. Badbaxt bir kimsa Fahr koinot janoblarini toshbo'ron qilishni buyurdi. Nima qilarini bilmay yurgan bezori bolalar ko'ngillarini xushlaydigan bir ermak topilganidan shodlanib ishga kirishishdi. Qullar, bolalar so'ka-so'ka Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning orqalaridan tosh kesak yog'dira boshlashdi. Shovqin suron ichra ikkinchi buyruq eshitildi. O'ldirib qo'yishdan buning ma'nosi katta tosh otma, belidan yuqorini mo'ljallama degani edi. O'ldirib qo'ysalar olinajak intiqomdan Quraysh bilan uzoq yillar yovlashishga to'g'ri kelishidan qo'rqishardi. Zayd Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning goh o'ng, goh chap tomonlariga, goh orqalariga o'tar, toshlarga o'zini tutib berib, payg'ambarimizni tutingan otasini muhofaza etishga urinar edi. Shunga qaramay, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oyoqlari qonga belandi. Toifdan chiqqanlaridan keyin ham toshbo'ron allaqancha joygacha davom etdi. Eshitmagan haqoratlari qolmadi. Yolg'onchi, bore payg'ambar emish, Allohga qarshi yolg'on gapirishdan uyal. Nihoyat buyruqni qoyilmaqom qilib bajarganlariga qanoat hosil qilgan toifliklar daydilar ortlariga qaytib ketdi. Bir badbaxt oxirgi toshini otar ekan, bu kunni hech unutma, ey yolg'onchi payg'ambar deb baqirib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu kunni haqiqatdan ham unutmadilar, unuta olmadilar. Yillar o'tib, suyukli xotinlari Oyisha onamiz roziyallohu anhu, yo Rasululloh, Uhud jangidan ko'ra ham achinarli alamli kun bo'lganmi deb so'raganlarida
Toyif voqeasini eslab, u savdolarni bir boshdan gapirib bergan edilar. O'sha kundagiday g'am-g'ussaga cho'mgan boshqa kunni eslay olmasliklarini ta'kidlagan edilar. Daydilar qaytib ketishgach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir oz dam olish maqsadida yo'l ustidagi bog'ning chekkasiga borib o'tirdilar. Qo'llarini ochdilar. Mavloyi Zuljalolga iltijo qila boshladilar. Allohim, quvvatim ozligini, chorasiz qolganimni faqat senga arz etaman. Odamlar orasida bu qadar xor bo'lganimdan yolg'iz senga shikoyat qilaman. Ey marhamatlilarning marhamatlisi Allohim, dorga osilganlarning, ezilganlarning va mening ham Robbim sensan. Meni kimlarga yo'liqtiryapsan? Ifloslarcha qarshilagan g'urbat elgami yoki dushmanlargami topshirding ishimni? Agarku sen men bandanga g'azabnok bo'lmasang, bu aziyatlarga parvo ham qilmayman. Biroq sendan keladigan salomatlik va quvvatga yanada intizorman. G'azabingga duchor bo'lishdan qo'rqib, sening nuringa sig'inamanki, zulmatlarni ziyoga aylantirgan, dunyo va oxirat ishlarini tartibga solgan narsa sening o'sha nuringdir. Toki sen rozi bo'lguningga qadar biz har jihatdan sendan xushnud va mamnunmiz. Kuch va qudrat yolg'iz senga oiddir. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam panoh topgan bog' Utba ibn Robiya bilan uning ukasi Shaybaniki edi. Tasodifmi yoki zaruratmi, bu paytda ular ham bog'da edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kelib shu yerga o'tirganlarini toifiliklarning hujumi va odobsizliklariga nishon bo'lganlarini o'z ko'zlari bilan ko'rishdi. Endi bu voqeaning yashirin joyi qolmadi. Toifliklardan sir saqlash iltimos etilgan. Ular ko'nmadilar. Bordi-yu ko'ngan taqdirlarida ham makkalik ashaddiy dushmanlaridan ikkitasi bu voqeaning guvohi bo'lgan edi. Utba ham, Shayba ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan dinni va islomga da'vat harakatini sira ma'qul ko'rmagan. Parishon bir ahvolda oyoqlari qonga belanib o'tirganlaridan toifliklarga gap o'xtirolmaganlarini bilishdi va rosa quvonishdi. Ammo har holda Makkada Al-Amin deb sifat berilgan bu mu'tabar zotning hamshaharlarining haqoratga uchragani ularni bir jihatdan g'amgin ham qildi. Utba o'zining ko'nglidan o'tayotgan his tuyg'ularining ifodasini ukasi Shaybaning yuzida ham ko'rgach, Addos deb xizmatkorini chaqirdi. Xizmatkor yugurib kelgach, bir bosh uzum olginda, u anovi kishiga eltib ber dedi. Addos bog'dan uzum uzib, bu g'alati yo'lovchiga eltdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bismilloh deb uzumni yeya boshladilar. Addos Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yuzlariga tikildi. Xudo haqqi, bu so'zni o'lkamizda hech kim ishlatmaydi dedi. Qaysi yurtdansan, ey Addos? Qaysi dindansan? Deb so'radilar. Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: Ninova xalqidanman, Nasroniy diniga mansubman. Demak, solih bir kishi bo'lmish Yunus ibn Mattonning diyoridan ekansan-da. Yunus ibn Mattoni qayerdan bilasan? U mening maslakdoshim edi, payg'ambar edi. Men ham Allohning rasuliman. Addosning ko'zlariga yosh keldi.
egilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni boshlari, qo'llari va oyoqlaridan o'pdi, musulmon bo'ldi. Utba bilan Shayba bog' ichidan ularni diqqat bilan kuzatib turishardi. "Ko'rdingmi? Uni ham sehrladi," dedi biri. "Go'yoki yaxshilik qilmoqchi bo'ldik, evaziga esa qulimizni dinidan qaytardi," dedi ikkinchisi. Bir ozdan keyin Addos ularning yoniga qaytib keldi, yuzida mamnunlik ifodasi. "Bu nimasi ey Addos? Borib u odamning qo'l oyoqlaridan o'pdingmi? Bu odam dunyodagi eng ulug' insondir. Men uning payg'ambar ekaniga iymon keltirdim." "Qayerdan bilding uning payg'ambarligini?" "Gap so'zlaridan. U aytgan gaplar faqat payg'ambarlardangina chiqadi." "Menga qara. Ochig'ini aytsam, bu gaplaring menga yoqin qaramay turibdi. Ehtiyot bo'l. U seni diningdan qaytarishi mumkin. Shuni yaxshi bilginki, sening dining uning dinidan xayrliroqdir." Addos bu so'zlarni javobsiz qoldirishni afzal ko'rdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga qaytdilar. Yo'lda ketarkanlar Jabroil alayhissalom bir xabar keltirdi. "Agar payg'ambar istasa, Makkada ro'parama-ro'para turgan Abu Qubays bilan Qayqaon tog'larini bir-biriga urib, makkaliklarni yo'q qilib yuborish taklif etildi." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rozi bo'lmadilar. Ularning naslidan loaqal bittasining islom diniga kirishi buncha dushmanning o'limidan ko'ra sevinchli hol. Jinlar Alloh bergan qobiliyat tufayli har xil qiyofaga kira oladilar. Uzoq masofalarni bir zumda bosib o'tadilar. Samolarga yuksalishga ham qodirdirlar. Ular onda-sonda ko'klargacha ko'tarilib, farishtalarning o'zaro suhbatlariga quloq tutib, ko'pgina ma'lumotlarni bilib olar edilar. Biroq bir kuni ko'kning darvozalari yopib qo'yildi-da, jinlar malaklarning sirli suhbatlarini tinglashdan mahrum bo'ldilar. Oliy dargohlarga chiqishlari taqiqlab qo'yildi. O'zaro fikrlashdilar, lekin baribir bu taqiqning ma'nosini tushuna olmadilar. Nima uchun yo'l yopildi? Aqllari olmas edi. Oralaridan bittasi yer yuzini aylanib chiqishni taklif etdi. "Menimcha yer yuzida bu ishga aloqador biron gap bo'lgan bo'lsa kerak," dedi. Bu hodisa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelgan kunlarga to'g'ri kelar edi. Jinlar bir qarorga kelgach, to'p-to'p bo'lib yer yuzini keza boshlashdi. Hamma yoqni yaxshilab kuzatib, diqqatga sazovor nimayiki ko'rsa, atroflicha o'rganib chiqishardi. Nubuvvatning 10-chi yili keldi. Ilk vahiy kelgan kundan beri 10 yil o'tgan. Jinlar hanuz biron yangilik topish umidini uzishmagan edi. Bir kuni Makka bilan Toif orasidagi Nahla degan bir joyda ikki kishini ko'rishdi. Hali kun chiqmagan, u ikki odam ilk saharda ibodat bilan mashg'ul edi. Bir guruh jin ularni sinchiklab kuzatish maqsadida yaqinroq kelishdi. Odamlardan biri xiyol oldinda, ikkinchisi shundoqqina uning o'ng tomonida turar. Oldindagisi eng mukammal til bilan ham ifoda etib bo'lmaydigan darajada go'zal, jozibali va maftunkor bir kalomni juda yoqimli bir ohangda o'qiyotgan edi. "To'xtanglar, quloq solinglar," deyishdi jinlar bir-birlariga. Mislsiz darajada ta'sirjand, hech kim eshitmagan bir kalom edi bu. Bir-birlarining ustiga chiqib ketguday zich turgan jinlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tilovat qilayotgan
Qur'on oyatlarini oxirgacha mast bo'lib tinglashdi. Ulardan biri shubhasiz ko'kning darvozalarini berkitgan voqelik xuddi mana shudur. Allohga qasam bo'lsinki, mana shudir dedi. Namoz o'qib bo'lingach, qildirgan narsalarini topganlariga amin bo'lib, u yerni tark etishdi. Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi va sallam ham Zayd roziyallohu anhu ham jinlar keluvidan bexabar edilar. Ko'p o'tmay Jabroil amin buyuk Allohning salomini keltirdi. Ahkof surasining 29-32 oyatlarini payg'ambarimizga yetkazdi. Ey Muhammad, eslang, biz sizning oldingizga bir guruh jinlarni Qur'onni tinglasinlar deb yuborgan edik. Bas, qachonki ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lishgach, bir-birlariga jim turinglar dedilar. Endi qachonki tilovat tugatilgach, ular o'z qavmlari oldiga ogohlantiruvchi bo'lgan hollarida qaytib ketdilar. Ular dedilar: "Ey qavmimiz, dar haqiqat bizlar Musodan keyin nozil qilingan o'zidan oldingi ilohiy kitoblarni tasdiq qiluvchi bo'lgan haq dinga va to'g'ri yo'lga hidoyat qiladigan bir kitobni, Qur'onni tingladik. Ey qavmimiz, Allohga da'vat qilguvchi Muhammad alayhissalomning da'vatini qabul etinglar va unga iymon keltiringlar. Shunda Alloh sizlarning gunohlaringizni mag'firat qilur va sizlarga alamli azobdan panoh berur. Kim Allohga da'vat etguvchi da'vatini qabul qilmasa, bas u yer yuzida biron joyga qochib qutulguvchi emasdir va uning uchun Allohdan o'zga uning azobidan qutqaruvchi do'stlari ham yo'qdir. Ana o'shalar ochiq zalolatdadirlar. Bu gaplarni eshitib turgan boshqa jinlar hayron edilar. Nimalar deyapsizlar o'zi deb so'rashdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Qur'on tinglagan jinlar so'zlarida davom etishdi. Dar haqiqat bizlar haq yo'liga hidoyat qiladigan bir ajib Qur'onni eshitdik va darhol unga iymon keltirdik. Bizlar endi Parvardigorimizga hargiz biron narsani sherik qilmasmiz. Jin surasi 2-oyat. Musulmon jinlarning bu da'vatini qabul qilganlar bo'ldi va ular deyishdi: "Albatta, bizlarning ichimizdagi ahmoq iblis Alloh shaniga u zotning xotini va bolasi bor deb nohaq so'z aytar edi. Albatta, bizlar ins ham jin ham Alloh shaniga hargiz yolg'on so'zlamas deb o'ylar edik." Jin surasi 45-oyat. Buning zitti o'laroq jinlarning bir qismi kofirligicha qoldi. Alloh taolo jin va ahkof suralaridan ushbu oyatlarni indirib, sharafli rasulini bu holatlardan o'rtada o'tgan gap so'zlardan xabardor etdi. Imom Buxoriy rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga tobora yaqinlashar ekanlar, Hiro tog'ining etaklariga yetganda to'xtadilar. Bu yerdan u yog'iga xotirjam ketish imkoni yo'q. Bemalol shaharga kirishga mushriklar yo'l qo'ymasligini juda yaxshi bilar edilar. Shu payt Huzo'a qabilasidan bir odam uchrab qoldi. "Menga xolis bir xizmat qilmaysanmi?" deb so'radilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. "Bajonidil," dedi yo'lovchi. "U holda Makkaga borginda Ahnas ibn Sharikni top. Muhammad ibn Abdullohning yonidan kelayotirman. Robbim jo'natgan din va payg'ambarlik vazifasini ado etishim davomida meni o'z himoyasiga olarmikan?" deb so'radilar degin. Yo'lovchi ketdi. Ahnasni topib bor gapni so'zlab berdi. Ahnas o'zining boshqa qabiladan ekanini bahona qilib, uni quruq qaytardi. Yo'lovchi qaytib kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam takror iltimos qildilar. "Yana bir marta bormaysanmi men uchun?"
Mayli, javobini olgach dedilar. Suhayl ibn Amr'ni top. Suhayl ibn Amr'ni top. O'sha gaplarimni unga bildir. U yana Makkaga bordi va yana quruq qaytib keldi. Suhayl ham Amr ibn Luay nasliga mansub kishilar Ka'b naslidan bo'lganlarni himoyaga qilolmas degan javob bilan bu taklifni rad etgan edi. Haligi odam 3-chi marta ham Makkaga borib kelishga rozi bo'ldi va bu safar Mutim ibn Odinikiga bordi. Mutim bu taklifga rozi bo'ldi. Tong otgach Mutim qavatiga o'g'illarini olib, barchalari qurollangan holda Xiro tog'i etaklariga keldi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni boshlab Makka sari yo'l oldi. Shaharga kirganlarida yo'llarini Abu Jahl to'sdi. Muhammadning diniga kirdingmi yoki uni himoyangga oldingmi deb so'radi. Diniga kirmadim, himoyamga oldim. Abu Jahlning afti burishdi. O't u holdi, dedi to'ng'illab. Buyuk da'vat va tasalli. Me'roj. Rajab oyining 26-chi kunidan 27-chi kuniga o'tar kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun bu kun g'oyat qayg'uli bir tarzda o'tayotgan edi. Amakilari va suyukli xotinlarining birin-ketin o'limi, Toifdan Makkaga alamli qaytish va makkaliklarning behisob xunrezliklari azbaroya yuraklari siqilganidan o'sha kecha uyiga ham bormadilar. Ka'baning Xotim nomi berilgan yarim devorli qismida yotib qoldilar. Jabroil alayhissalom uyg'otganida u keltirgan xabardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam benihoya quvonib ketdilar. Qattiq hayajonga tushdilar. Buyuk Alloh u kishini malaklar dunyosiga sayohat qildirishni iroda etgan edi. Sayyidul Avvalin va Oxirin payg'ambarimizning ko'ksalarini Jabroil Amin yordi. Muborak yuraklari Zamzam suvi bilan yuvildi. Iymon va hikmat nuri ila yo'g'rildi. So'ngra yana berkitib qo'yildi. Biz sening ko'ksingni ochib kengaytirmadikmi? Sendan vujudingni bemador qilgan belingni bukkan og'ir yukni olib tashladik. Shon sharafing va martabangni yuksaltirdik. Oyatlarida ushbu hol aks ettirilar ekan. Bundan payg'ambarlar sultoni o'sha kunlarda nihoyatda tushkunlikda yurganlari ham ochiq ko'rinib turardi. Eng ulug' va beqiyos iltifot, eng mashaqqatli kunlarga to'g'ri kelgan, mushriklar ozor bergan, ko'ngil ko'ngillarining yaratuvchisi buyuk Alloh bu taklifi bilan orom olgan, yana qayta huzur halovat topgan edi. Ehtimol ko'ksini yorish kabi g'aroyib hodisa Sulton Anbiyo sallallohu alayhi vasallamni mazkur safarga tayyorlagan quvvat muolajasi bo'lgandir. Shu kungacha ko'rmagan olamlarni sayr etib tomosha qiladilar, birovning xayoliga kelmaydigan hodisalarning guvohi bo'ladilar. Jabroil Amin Buroq ismli bir otni ham yetaklab kelgan edi. Benihoya darajada uchqur va chopag'on bo'lgan bu ot eshakdan xila balandroq oddiy otlardan bo'yi bir zumda Quddus shahriga yetib borishdi. Baytul Maqdis shu yerda joylashgan bo'lib, payg'ambarlarning ruhlari shu yerda bu zot sharifni kutib olishga to'plangan edi. Payg'ambarlar jamoat bo'lib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imomliklarida 2 rakat namoz o'qishdi. Azalda Imomul Anbiyo val Mursalin bo'lishi taqdir qilingan ulug' payg'ambarga bog'liqlik shu tariqa namoyish etilgan. U zotning ortlaridan saf tortib
payg'ambarlar imomi ekanliklari qabul etilgan va tasdiqlangan edi. Bu payg'ambarlarning har biri ummatlariga agar o'sha zamon yetsalar, zamonga yetsalaringiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga iymon keltiringlar deb tavsiya etishgan va buyurishgan edi. Bu tavsiyaga ma'no olamida ularning o'zlari ham sodiq bo'lib qolganlaridan dalolat berardi bu namoz. U zotni eng ulug' yo'lboshchi deb tan olganlari shu yo'sinda ifoda etildi. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Me'roj nomi berilgan ishga binoan ko'kka yuksala boshladilar. Payg'ambarimiz alayhissalom bu haqda hikoya qilar ekanlar, men Me'rojdan go'zalroq, ko'z qamashtiradigan, g'aroyibroq narsani ko'rmadim. Sizlardan vafot etadigan kimsalar uni ko'rishga muvaffaq bo'ladilar. O'lganlar unga tikilganlarida hayron va lol qoladilar degan edilar. Qur'onda ushbu ilohiy safar haqida shunday deyiladi. Alloh bir kecha o'z bandasi Muhammadni unga oyat mo'jizalarimizdan ko'rsatish uchun Makkadagi Masjidul Haromdan Quddusdagi biz atrofini barokatli qilib qo'ygan Masjidul Aqsoga sayr qildirgan barcha aybi nuqsondan pok zotdir. Dar haqiqat u eshituvchi, ko'rguvchi zotdir. Dunyo samosiga yetib borganlarida Jabroil bir eshikni taqillatdi. Kim u? Jabroilman. Yoningdagichi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdir. Unga taklif yuborildimi? Ha, eshik ochildi, ichkariga kirdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u yerda o'tirgan odamni ko'rdilar. O'ng va chap tomonida qandaydir sharpalar bor edi. O'ng tomoniga qaragan payti mamnunlik bilan kulimsirar, chap tomoniga qarasa qayg'uga berilar va yig'lar edi. Nabiylar sarvari sallallohu alayhi va sallamni ko'rgach, "Marhamat qil ey solih payg'ambar, solih o'g'il" deb qarshilariga peshvoz chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Jabroildan "Bu kim?" deb so'radilar. "Bu odamdir. Yonidagi sharpalar uning nasliga mansub insonlardir. O'ng tomondagilar jannati, chap tomondagilar esa do'zaxi kishilardir. Unga qarasa jannati avlodlarini ko'radi, mamnun bo'lib kulimsiraydi. Chap tomonga qarasa do'zaxiylarni ko'radi. Qalbi g'am, g'ussaga to'ladi va yig'laydi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Odam alayhissalom bilan xayrlashib, u yerni tark ettilar. Ikkinchi osmonga ko'tarildilar. Har osmonning kirish darvozasi oldida dunyo osmoniga kirishdan oldingi bo'lib o'tgan savol-javob takrorlanar, so'ngra eshik ochilar edi. Ikkinchi osmonda Yahyo va Iso payg'ambarlar bilan, uchinchi osmonda Yusuf payg'ambar bilan, 4-sida Idris payg'ambar bilan, 5-sida Xorun payg'ambar bilan, 6-sida Muso payg'ambar bilan, 7-sida Ibrohim payg'ambar bilan uchrashdilar. Alayhumma assalom. Jabroil amin yo'llarida duch kelgan har bir payg'ambarni alohida alohida tanitar, ular ham o'z navbatida "Xush kelibsan, ey qadrli qardosh, suyukli payg'ambar" deya salom alik qilishar edi. 7-chi qavat osmondan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday bir olamga chiqarildilarki, na makon bor unda, na tuproq va na samo deya ta'riflanadigan, yana ham to'g'rirog'i ta'rifiga so'z ojiz bo'lgan bir olam. Sidratul Muntaho deb ataluvchi maqomga keldilar. Hech kim ko'rmagan, bilmagan bu ilohiy olam haqida hikoya qilar ekanlar payg'ambarimiz.
Sidratul Muttahoni shunday ranglar qamrab olgan ediki, buni oddiy ko'zlar bilan tasvirlab bera olmayman degan edilar. O'sha yerda Jabroil Amin Nabi Akmal sallallohu alayhi vasallamga yana bir bor asl qiyofasida ko'rindi. Payg'ambarimiz uni bu qiyofada ilk bor Hiro tog'ida Makkaga ketayotganlarida ko'rib juda qo'rqib ketgan edilar. Lekin bu safar Rasululloh alayhissalom qo'rqmadilar. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan bu azimlik buyuk Allohning yaratgan qullaridan biriga xos edi xolos. Oddiy bir inson Jabroilni mana shunday qiyofada ko'rishini tasavvur ham qila olmaydi. Jabroilning azamatini taqdirlashdan ojiz bo'lgan inson buyuk Allohning azmini anglashi, tasavvur doirasiga sig'dirishi aslo mumkin emas. Bandasiga faqat ojizlik ila sajda qilish buyurilgan xolos. Ushbu Me'roj kechasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannat va jahannamni ko'rdilar. U yerda mukofot oladigan va jazo tortadigan insonlarga guvoh bo'ldilar. Shuningdek, mazkur kechada Robbul olamin suyukli payg'ambarini huzurida qabul etdi. Ta'rifga sig'maydigan g'aroyib damlar edi bu. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam buyuk Allohni ko'rish va u bilan yuzma-yuz suhbatlashish sharafiga muyassar bo'ldilar. Bu uchrashuvda nimalar suhbatlashilgani haqida ortiqcha ma'lumot yo'q, lekin bu uchrashuvdan Payg'ambarimiz kuniga 50 marta namoz o'qish vazifasini olib, u oliy dargohni tark etdilar. Qaytishlarida Hazrati Musa alayhissalom Men Isroil o'g'illarini bu masalada yetarli darajada sinab ko'rdim. Qayt Robbingning oldiga. Bu namozlarning bir qismini kamaytirishini so'rab yolvorgin dedi. Haq taolo qilingan iltijo oqibatida 10 vaqt namoz ato etildi. Hazrati Musa takror yuqoridagi gaplarni yodlariga soldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qayta iltijo qildilar. Shu zaylda dast avval kuniga 50 marta o'qilishi buyurilgan namoz takror niyozlar tufayli 5 vaqt o'qilishi farz etilib tasdiqlandi. So'ngra Janobi Haqdan bunday xitob keldi. Ey Muhammad, bu bir kecha kunduzda o'qiladigan 5 vaqt namoz 50 vaqt namozga teng bo'ladi. Ya'ni har bir o'qilgan namozga 10 namoz savobi ato eturman. Shuningdek, bandalarimdan kim bir yaxshilik qilishga azm etib, uni ado eta olmasa, bir savob ado eta olsa, 10 savob ato qilurman. Endi kim biron yomon ishni, gunohni qasd qilsa-yu, uni amalga oshirmasa, u kishiga gunoh yozilmas. Agar o'sha yomon niyatini amalga oshirsa, bir gunoh yozilur. Hazrati Musa alayhissalom bilgan narsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ma'lum emasmidi? 52 yoshga kirgan, hayotda ko'pgina tajriba orttirgan va keyingi 10 yil ichida turli tuman yaxshi yomon kishilar bilan yuzma-yuz bo'lgan va bundan tashqari buyuk Alloh tomonidan mustasno bir qobiliyat egasi etib yaratilgan Nabiy muhtaram hazratlari sallallohu alayhi vasallam 50 vaqt namoz o'qish insonlarga og'ir va malol kelishini bilmasmidilar. Bu voqelikni bir jilvai rabboniy sifatida baholash joizdir. Ya'ni Robbimizning qudrati va cheksiz marhamatini yana bir bor namoyon etishi deb tushunish to'g'riroq bo'lsa kerak. Qolaversa, ikkinchi tomondan bu hodisa insonlarga avval o'tgan ajdodlarining tajribasiga tayanish lozimligi,
yana bir bor o'qtiriladi. Alloh taoloning dastlab 50 vaqt namozni farz etib tayinlashi, so'ngra bir evaziga 10 mukofot tamoyiliga ko'ra uni 50 vaqtdan 5 vaqtga tushirishi ham ayni jilvai rabboniy doirasiga kiradi. Bu muhim safarning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga eng og'ir damda qattiq tushkunlikka tushgan chog'larida qildirilgani va o'sha kecha oddiy so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan g'aroyib safardan yangi va pokiza bir ruh, tuganmas bir g'ayrat, shijoat va quvvat bilan qaytganlari shubhasizdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kecha Alloh taoloning jamolini to'yib-to'yib ko'rib olganlari ham aniq. Lekin payg'ambarimiz janobi haqning o'z ko'zlari bilan ko'rish uchun 7 qavat osmonni, jannatni va jahannamni oshib o'tdi-da, so'ngra Alloh taoloning ko'shkiga yetdi. Tarzidagi fikr va tushunchaga berilmaslik darkor. Payg'ambarimiz o'sha kecha butun osmon qavatlarini oshib o'tgan, jannatlarni sayr qilgan, behisob darajada hikmat va g'aroyibotga to'liq hodisalarni ko'rgan, tomosha qilgan edilar. Ammo bular alohida voqelik. Alloh taoloning ham o'sha kechada ko'rganlari esa alohida bir voqelikdir. Alloh taoloni ko'rish uchun albatta safar qilishlari, ma'lum bir masofani bosib o'tishlari lozim emas edi. Bu uchrashuv nima uchun Me'roj kechasiga to'g'ri keldi degan savolning javobi yolg'iz Allohga ma'lumdir. Bizlarga bu mavzuda faqat Alloh xohlaganini qiladi va qilgan ishi uchun hech kimning oldida javobgar bo'lmaydi deyish joizdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kecha takror Masjidi Aqsoga qaytdilar. Yana buroq vazifaga chaqirildi. Yana o'sha tezlikda Makkaga sari yo'l olindi. Dajnon deb ataluvchi joyga kelganlarida tanish bir karvonga duch keldilar. Karvondagilar yerga cho'zilib uxlab qolishgan edi. Og'zi bog'loqlik meshlarda suv bor ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulardan birining meshini ochib, suvdan ichdilar va yana qaytib erkitib yo'lda davom ettilar. Safar Makkada boshlangan joyida tugadi. Ba'zi bir rivoyatlarda bu safar Abu Tolibning qizi va Alining opasi Ummu Xonining uyidan boshlangani va yana shu yerda tugagani naql qilinadi. O'sha kechaning tongi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam masjidda o'tirar edilar. Yonlariga Abu Jahl keldi va odatdagidek shilqimlik qila boshladi. Buyuk dargohdan qanday xabarlar bor do'stim? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jiddiy tarzda javob qildilar. Bugun kechasi safarda bo'ldim. Qanaqa safarda? Quddusga, Aqso masjidiga borib keldim. Abu Jahl qahqaha otdi. Bir kechada shuncha uzoqqa borib, yana qaytib kelishga ham ulgurdingmi? Xuddi shunday. Abu Jahlning miyasiga bir fikr urildi. Ajoyib bir fursat deb o'yladi. Juda soz. Bu so'zlarni qaming oldida qaytarishga jur'at qila olasanmi? Albatta. Abu Jahl tuyqus xazina topgan odamday bor kuchi bilan baqira boshladi. Bu yoqqa kelinglar, ey Bani Kab ibn Luay, kelinglar, ey Qurayshiylar. Biri haqiqat, boshqasi jaholat vakili bo'lgan bu ikki kishining yonma-yon turganini ko'rganlar ularning qoshlariga to'plana boshlashdi. Abu Jahl jangda raqibini yenggan xo'ja juja xo'rozdek kerilib turardi. Hech bo'lmaganda zavqli bir sahna sodir bo'ldi-ku deb o'ylardi. Nihoyat gavjum bir xaloyiq to'plandi. Masjidi Haramning ubu burchagida o'tirganlar ham yugurib kelishdi.
Oralarida mu'minlar ham bor edi, mushriklar ham. Har ikkala tomon ham mana-mana sodir bo'ladigan voqeani zo'r hayajon bilan kutib turardi. Qani, hozirgina menga aytgan gaplaringni qaytarchi? Abu Jahlning ovozida mard odam so'zidan qaytmas shaklidagi manmanlik ifodasi bor edi. Nigohlar nuroniy payg'ambarimizga qadaldi. U zoti sharif sallallohu alayhi vasallam yana o'ta jiddiy va vazmin ohangda bu kecha sayohatga chiqarildim. Aqso masjidiga borib keldim dedilar. Abu Jahlning ko'zida zafar uchqunlari porladi. Ya'ni Quddusga borib keldim demoqchi, deya hayqirdi. So'ngra Rasulullohga o'girildi. Shunday emasmi? Xuddi shunday. Abu Jahl kechirilmas bir gunoh ish qilib qo'ygan jinoyatchini qo'lga tushirgan kuchli bir qo'mondon kabi, "Xo'sh, bu yolg'onga bizni qanday ishontirmoqchisan?" dedi. So'ngra atrofda to'planib turgan xaloyiqqa o'girildi. "Shu yolg'onga ishonadigan kishi bormi? Har holda ozgina bo'lsa-da durustroq fikrlaydigan, masalani har tomonlama oydinlashtirishni istaydigan bir kishi bor ekan." O'sha taklif kiritdi. "Oramizda Quddusga borib kelgan odamlar bor. Buning gapi to'g'rimi, yolg'onmi ekanini o'shalar tasdiqlaydi. Endi bizga Aqso masjidini ta'riflab ber." Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shu kungacha Quddusga bormaganlarini hamma besh qo'lday bilardi. Mushriklarning fikricha, bu kecha Quddusga borib keldim degan da'vo mana endi puchga chiqacak. Yolg'on gapirgani ma'lum bo'lajak edi. Bu taklif hammaga ma'qul tushdi. Bormagan, ko'rmagan bo'lsa, u yerni qanday qilib ta'riflab berardi? Borgan bo'lsa, ko'rishi, ko'rgan bo'lsa, ta'riflab berishi lozim. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Aqso masjidiga va Quddusga tomosha uchun bormagan edilar-ku. Na Aqsoga chuqurroq razm soldilar, na Quddusni tomosha qildilar. Bu ham bir haqiqat edi. Lekin buyuk Alloh Rasulini shunday vaziyatda yordamsiz qoldirarmi? Bir zumda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'z o'ngilarida Aqso masjidi gavdalandi. Xuddi qarshidagi devordan beriroqda inqos etayotgandek edi. Muborak ko'zlari Aqso masjidida, tillari esa ko'rganlarini birma-bir hikoya qilib bera boshladi. Quddusga ko'pchilik borib kelgan, hammasining o'ziga yarasha taassuroti, xotirasi bor edi. Aqso masjidining ko'rinishi haqida savolga tutishdi. Biri eshigi haqida so'rasa, boshqasi devorlari, devordagi naqshlari haqida so'rar. Yana biri yon atrof haqida surishtirar edi. So'ralgan joylar darhol Rasululloh alayhissalomning ko'z oldilariga keltirilar, xuddi oynada ko'rib turganday javob qilar edilar. Nihoyat savol-javob tugadi. "Hammasini to'g'ri ta'riflading, ey Muhammad, Xudo haqqi, juda to'g'ri," deb tan berishdi imtihonchilar. Abu Jahlning yuragi siqilib ketdi. Terlar peshonasidan oqardi. 100 karra aniq zafar endi qo'lga kiray deb turganida birdan mag'lubiyatga uchrashning ta'siri edi bu. Ammo yuragi siqilgan faqat Abu Jahl emas edi. Abu Lahab, Nadir ibn Horis, Umayya ibn Xalaf ham xuddi shunday holatda edilar. Quddusga bormagani aniq bo'lgan bir kishi bir kechada shu yoqqa borib kelganini da'vo qilsa va undan oldin borib kelganlarning shu mavzudagi savollariga mufassal javoblar bersa, kim nima ham deya olardi? Bu yerdan Quddusgacha tuyada bir oylik yo'l, qaytishga yana bir oy ketadi. Inson qanaqasiga bir kechada borib kela oladi deb yelkalarini qisishar edi.
Hoy birodarlar, mening bir fikrim bor, deb baqirdi kimdir. Hamma unga qaradi. Bizning Shom yo'llarida karvonlarimiz bor. Modomiki Aqso masjidigacha borib kelganini da'vo qilar ekan, bizga o'sha karvon haqida ma'lumot bersin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech taraddudlanmay javob bera boshladilar. Yo'lda ketayotganimda falonchilarning karvoniga duch keldim. Bitta tuyalari qochgan ekan, uni qidirishayotgan ekan. Ularga xitob qilib, tuyalaringning turgan joyini ko'rsatdim. Qaytayotganimda Dajnon vodiyida falonlarning karvoniga duch keldim. O'zlari uxlab yotgan edilar. Og'zi bog'liq bir meshdagi suvlarini ichib, og'zini yana mahkamlab qo'ydim. Xo'sh, ular Makkaga qachon yetib kelishadi? Erta tongda ayni quyosh chiqqan daqiqada Ta'nim tepaligi tomondan shaharga kirishadi. Oldilarida kulrang bir tuya bo'ladi. Uning bir tomoniga oq, ikkinchi tomoniga qora tusli yuk ortilgandir. Tabiiyki, bu xabar aql bovar qilmaydigan bir xabar edi. Bu ma'lumotni payg'ambarimizga Jabroil amin yetkazgan edi. Mushriklar bir oz yengil tortganday bo'lishdi. Chunki quyosh chiqar ekan, u bergan ma'lumot bilan haqiqatda ro'y beradigan voqelik orasida hech yo'q ozgina farqi bo'lar. Axir karvon yo quyosh chiqqanidan keyin yo oldin kelishi mumkin-ku. Hamma narsa soniya soniyasigacha to'g'ri kelishi amri mahol emasmi? Hazrati Abu Bakrning eshigi xuddi birov tepayotgandek qattiq taqqilladi. Sapchib o'rnidan turib eshikni ochdi. Kelgan odam hovliqqanicha nafasi bo'g'ziga tiqilguday bo'lib yangilikni so'zladi. Anavi jodugar do'sting bu kecha Aqso masjidiga borib keldim deb da'vo qilmoqda. Ya'ni Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallammi? Ha. Juda to'g'ri gapiribdi. U hech qachon yolg'on da'vo bilan chiqqan emas. Xabarchining kutgani boshqacha munosabat edi. Abu Bakrning so'zlari uni dovdiratib qo'ydi. Qaytib ketar ekan quloqlariga ishonmasdi. Bunchalik bo'lishi mumkin emas der edi o'ziga o'zi. Ushbu voqea Hazrat Abu Bakrga abadiyatga qadar faxrli bir laqab berilishiga sababchi bo'ldi. Endi u kishini to qiyomatgacha barcha mu'minlar Abu Bakr Siddiq deb atay boshladilar. Bu laqabni unga nabiylar sarvari berdilar. Juda to'g'ri, durust inson degan ma'noni bildirar edi bu muborak so'z. Tong saharda ancha muncha mushriklar ta'nim yo'liga karvonni kutib olish uchun chiqishdi. Yana ham to'g'rirog'i, yo'lovchilar kun chiqqanida keladi shaklidagi berilgan xabarni chippakka chiqarmoqchi edilar. Ular shafaq oqara boshlagan yuzlarda hayajon ifodalari sezildi. Yuraklari har doimgidan ham tezroq ura boshlagan odamlar asabiy va sabrsiz. Menga qolsa shu gal ish tamom dedi kimdir. Hech yo'q, 1-2 soniyaga farq qilar axir dedi boshqasi. Ana undan keyin ko'rasan Amr ibn Hishomning qanday intiqom olishini. Endi uni himoya qiladigan Abu Tolib ham yo'q. Shu tarz gap so'z davom etar ekan oralarida umidsiz bo'lganlar ham bor edi. Hecham qo'lidan kelmaydigan bir ishni buyuraylik deb rosa bosh qotirgan kunlarimizni unutdinglarmi? Ko'kdagi oyni ikkiga bo'lganichi. Hoy birodarlar, sharmanda bo'lib qolmaylik tag'in. Kutilgan vaqt yaqinlashganida ikki kishi baland joyga chiqarildi. Biri kun chiqar tomonni, ikkinchisi ta'nim yo'lini kuzatib turishdi. Kim ko'rsa shu zahoti baqirib xabar berish kerak edi.
Abu Jahl sabırsız, bazen başını ko'tarib haligilarga qaraydi. Nima gap deb so'raydi. Hech nima ko'rinmayapti degan javob uni battar bezovta qiladi. Kun chiqishiga daqiqalar ham emas, soniyalar qoldi. Abu Jahl so'nggi marta yuqoriga qaradi. Yo'l poyloqchining ko'zlari olisda tinimsiz tikilardi. Ko'rsa albatta darhol javob berardi. O'zingni bos dedi Umayya Abu Jahlga. Bu safar biz albatta g'alaba qozonamiz. Ubay ibn Xalaf uning fikrini tasdiqladi. Mana quyosh ham chiqay deb qoldi. Shu paytgacha kelmagan karvon to'satdan kelib qolarmidi? Quyosh har doimgiday o'z vaqtida chiqishga karvon ham Makkaga bir daqiqa bo'lsa-da oldinroq yetib olishga shoshilishar. Quyosh ham karvon ham ulkan bir da'voning isboti yoki inkori uchun musobaqalashayotganidan o'zlari bexabar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlik vazifasini bergan buyuk Allohning yordamiga ishonar, rasulini yolg'onchi qilmasligiga amin edilar. Har daqiqa, har soniyada eng pokiza minnatdorlik tuyg'ulari bilan Robbiga yo'nalgan qalblari ushbu damda yana unga faqat unga iltijo qilar edi. Quyoshni yaratgan u, dunyoni yaratgan u, har ikkalasiga o'zi istagan nizomni bergan ham udir. Iroda etmasa karvon yurolmas, uning irodasisiz to'xtamas. Borishni istagan joyiga u xohlagan paytdan oldin yoki keyin borishi ham mumkin emas. Abu Jahl va uning hamtovoqlari qanchalik sabrsiz va bezovta bo'lsalar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunchalik vazmin va xotirjam edilar. Quyoshning ilk nurlari porlaydigan soniyalar keldi. Abu Jahl hamon sokin turgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qaradi. Mana endi seni yo'q qilaman, deya ming'irladi. Qolaversa, bu safar yoningda shu paytgacha himoya qilib kelgan anavi nodon o'jar amaking ham bo'lmaydi. Tishlarining orasidan ilonning zahari kabi sochilgan bu so'zlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshitmadilar. Chunki ushbu damda yo'l poyloqchilar birdan baravariga baqirib qolishgan edi. Nima gap, ey falonchilar? Ahnas ibn Sharik qo'lidagi hassasini bor kuchi bilan yerga urdi. Bunday tolining deb boshlangan so'zlarini uyatsiz so'kinish bilan tugatdi. Mu'minlar xursandlikdan yig'lab yuborishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birgalikda Allohga hamdu sanolar ayta boshlashdi. Ulug' Umar Abu Jahlga yaqinlashdi. Endi iymon keltirishing kerak, ey amir, dedi. Muruvvatli inson bundan boshqacha yo'l tutmas. Daf bo'l Umar, hozir sening gaplaringni tinglaydigan holim yo'q. Xo'sh, daf bo'lmasam nima qilarding? Bu ovoz Umarning olov sachragan ko'zlari ifodasi edimi yoki kufrga qarshi bitmas tuganmas bir kin va intiqomga to'liq yuragidan otilib chiqqanmidi? Abu Jahl bu ko'zlarga bir soniyagina tikilib turdi. So'ng Umar bilan yakkama-yakka olishib ko'rsammikan degan o'y yashirin tezligida miyasidan o'tdi. Ammo shu bor obro'yimni ham yo'qotmay tag'in deganday mag'lub nigohlari yerga qadaldi. Oyoqlari uni orqaga tortdi. Mu'minlarga Alloh hadya etgan buyuk iymon timsoli bo'lmiş Umar mustahkam bir qal'ani yodga soluvchi gavdasi bilan islom zafarini namoyish etib turar edi. Eshitganlarni titroqqa soladigan guldiroz bir ovozda, "Xo'sh, endi nima deysizlar? Yana birontangiz qarshi chiqasizmi?" deb hayqirdi. Hech kimdan sado chiqmadi. O'zaro pichirlab
bunchalik bo'lishi mumkin emas axir deganlar bo'ldi. Biroq berilgan xabarning to'g'ri yo noto'g'riligi hali to'la aniqlanmagan edi. Bir muddat kutib turishdi. Karvon kela boshladi. Nigohlar eng oldingi tuyaga qadaldi. Oldinda kulrang bir tuya edi. İki yon boshida oq va qora iki qop yuk. Karvondagilar bizlarni kutib olishga chiqishibdi deb o'ylashdi. Asl maqsadlarini bilishmasdi. Shuning uchun kelishimizni qayoqdan bila qoldilaring? Deb so'rashdi. Savollari savol bilan qarshilandi. Kecha qayerda to'xtab xordiq chiqardilaringiz? Dajnon vodiyida deb javob qildi karvon ahli. Obbo, shayton tushmagiray. Nima bo'ldi? Nima bo'lgani bilan ishlaring bo'lmasin. Shundan keyin oralaringda bir ichim suvi o'zidan o'zi g'oyib bo'lib qolgan kimsa bormi? Ha, menman o'sha suvsiz qolgan odam. Yotishdan oldin meshimda aniq suv bor edi. Ertalab turib icharman deb o'ylovdim. Ertalab qarasam suv yo'q. Ammo meshning og'zi berk. Birodarlarimdan so'rab surishtirdim. Hech kim men ichuvdim demadi. Bo'lib o'tgan voqealarni bir-bir so'zlab bergach, atrofiga hayron boqdi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bizga bunday tushuntirib bersalaringiz-chi dedi. Abu Jahl asabiy bir ovozda g'ulduradi. Jodugarlik tajribalarini o'tkazyapmiz. Dunyoning eng mashhur jodugari o'zimizning qabiladan chiqdi dedi. Ha, haqni ko'rish va his etishdan mahrum bu kishilar shunchalik ochiq-oydin mo'jizani ham har doimgiday sehr jodu deyishdan nariga o'tmagan edi. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam janoblari bir kechada Aqso masjidiga borib kelganlarini so'zlab bergach, kofirlarning gumrohligi yanada ortgani, hatto iymon keltirganlardan ba'zilari ham bunaqasi bo'lishi mumkin emas deya dindan chiqib ketganlari rivoyat qilinadi. Ammo dinidan qaytganlarning ismlari saqlanib qolmagan. Faxr koinot sallallohu alayhi vasallam shu kungacha bergan har bir xabarlarini ma'qullab, tasdiqlab kelgan va bu yo'lda har qanday jabru zulmga mardlarcha ko'krak kergan mu'minlarning payg'ambarimiz bir kechada Aqso masjidiga borib kelganlarini aytganlari uchungina u kishining dinlaridan chiqib ketishi bo'lmag'ur gap. Qolaversa, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bu safarni tasdiqlovchi ochiq-oydin dalillarni keltirganlar. Bunga hatto Abu Jahldek ashaddiy mushriklar ham e'tiroz bildira olishmagan. Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam o'zlaridan so'ralgan savollarga javob bera olmay qolganlarida ham boshqa gap edi. O'shanda ba'zi mu'minlar dinidan qaytdi deyishning ma'nosi bo'lar edi. Ustiga ustak karvonning yetib kelar vaqti haqidagi xabarlarining to'g'ri chiqishi munkirlar ham iymonga kelishlariga arzigulik voqea edi. Me'roj hodisasini keyin mu'minlar kuniga 5 vaqt namoz o'qiydigan bo'lishdi. Bundan oldin ular kuniga atigi 2 mahal kun chiqishi va kun botishidan oldingina namoz o'qishar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha kechadan e'tiboran har galgi namozlarida o'sha g'aroyib safarning Mavlo huzuriga borishning ma'naviy huzurini tuyadigan bo'ldilar. Har namoz u zot uchun o'ziga xos bir me'rojga aylandi. Xolis niyat ila Parvardigori huzurida qoyim bo'ladigan har bir mu'min uchun ham namoz bir merojdek bo'lib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning g'aroyib safarlari ro'y bergan meroj kechasi haqida Isro surasida hikoya etiladi. Shuningdek,
mu'minlar rioya qilishlari zarur bo'lgan dini va axloqiy hukmlar ham shu surada keldi. Alloh taolodan o'zga hech bir narsani iloh qilmaslik zarurligi yana bir bor takrorlangach, ota-onaga hurmatda bo'lish, qarindosh urug' qo'ni-qo'shni va musofirlarga yordam berish, farzandlarni kambag'allikdan qo'rqib o'ldirishdan tiyilish, zinodan uzoq yurish, odam o'ldirmaslik, yetimning haqqini yemaslik, tarozidan urmaslik, xoksor bo'lish va kibru havoni tark etish kabi hukmlar bayon qilindi. Mushriklar bilan musulmonlar orasidagi ziddiyat shu darajaga yetdiki, natijada Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu ham Makkani tark etishga qaror berdi. Mushriklar uni o'z holiga qo'ymas, tinchgina to'at ibodat qilishiga hali ibodat qilishiga ham yo'l bermas edi. Boshqa musulmon birodarlari kabi Habashistonga hijrat qilmoqchi bo'ldi. Vaziyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tushuntirdi. Ijozat olgach, safar xaltasiga kerakli miqdorda oziq-ovqat soldi-da Makkani tark etdi. Qalbi g'am-g'ussaga to'lgan, nihoyat parishon edi. Barqul g'amoda yetib borganida qora xalqining yo'lboshchisi Molik ibn Dag'innaga duch keldi. Azaldan bir-birlarini tanishar edi. Yo'l bo'lsin yo Abu Bakr, deb so'radi Molik ibn Dag'inna. Habashistonga ketyapman. Ha, yaxshi. Unda mol-mulking qani? Tijorat uchun borayotganim yo'q. Hazrat Abu Bakr bor gapni qisqacha so'zlab berdi. Ibn Dag'inna diqqat bilan tinglar ekan, yuragida e'tiroz tug'ildi. Yo Abu Bakr, sendek mu'tabar zot shunday bir arzimas sabab bilan vataningni tark etib chiqib ketishing to'g'ri emas. Haydab chiqarishlari ham insofdan emas. Sen kambag'allarga yordam qo'lini cho'zadigan, qarindosh urug'lik aloqalarini hurmat etadigan, mazlumlarning og'irini yengil qiladigan, musofirga izzat ikrom ko'rsatadigan oliy janob insonsan. Men seni himoyaga olaman. Qayt yurtingga, o'z shahringa, Parvardigoringa xohlaganingdek ibodat qilaver. Birgalikda Makkaga qaytdilar. Ibn Dag'inna Qurayshiylar orasida so'zi o'tadigan obro' e'tiborli kishi edi. Quraysh zodagonlari bilan uchrashdi. Abu Bakrday mu'tabar bir odam vatanidan haydalmasligi kerak dedi. Sen uni himoyangga olganingga albatta biz qarshi emasmiz, deb javob qilishdi makkaliklar. Ammo bu masalada ba'zi bir shartlarimiz bor. Xo'sh, qanaqa shartlar ekan ular? Abu Bakr ibodatini uyida qilsin. Namozni ham uyida o'qisin. Nima qilmoqchi bo'lsa, uyida qilsin. Qisqasi bizni bezovta qilmasin. Chunki xotinlarimizni, bola chaqalarimizni bir baloga yo'liqtirib qo'ymasin, deb qo'rqamiz. Ibn Dag'ina bu taklifga rozi bo'ldi. Hazrat Abu Bakr ham shartlarni qabul etdi. G'urbat ellarda hasrat chekib yurgandan ko'ra mana shunday shartlar ostida bo'lsa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yonlarida qolish ma'qul edi unga. Bir kuni Hazrat Abu Bakr uyining oldini masjidga aylantirishni o'yladi. Shu yerda namoz o'qiy boshladi. Nozik tabiatli bir inson emasmi? Abadiy mo'jiza bo'lgan Qur'oni Karim go'yoki uning qalbining teranliklariga inib borar va u yerdan totli ohang ila yo'g'rilib chiqib kelar edi. Ba'zan azob oyatlari uning ruhida g'alayonlar ko'tarar, Allohning lutf va karamidan bahs etadigan oyatlar esa jannat shabadalarini estir. Mahalla bolalari uni tomosha qila boshlashdi. Ayollar uning ko'z yoshlari ila
yoniq ovozda o'qiyotgan Qur'oniga quloq tutadigan bo'lib qolishdi. Bu vaziyat Qurayshiylarni betoqat qildi. Ayollar va bolalarga bu yoniq ovozning, bu ko'zyoshlarning ta'sir etib qolishidan qo'rqishdi. Ibn Dag'inaga xabar jo'natishdi. U darhol yetib keldi va nima gapligini surishtirdi. Biz sening himoyangni tan olganmiz. Ammo Abu Bakr uyida ibodat qilsin deb shart qilib qo'ygan edik, deya vaziyatni batafsil tushuntirishdi. Yo Abu Bakr shartlarimizga amal qilsin, yoxud sen himoyangdan voz kech. U Abu Bakrning uyiga kelib, Qurayshiylarning xohishlarini anglatdi. Hazrat Abu Bakr uni noqulay ahvolga solib qo'yishni istamadi. Menga Allohning himoyasi kifoya, sening himoyangdan voz kechaman, dedi. Arablarning odatiga ko'ra birga Quraysh zodagonlarining huzuriga borishdi. Hazrat Abu Bakr ibn Dag'inaning himoyasidan o'z ixtiyori bilan voz kechayotganini, bunda uning zarracha aybi yo'qligini e'lon etdi. Molik ibn Dag'inna ko'ngli xotirjam bo'lib iziga qaytdi. Hazrat Abu Bakr uchun esa yana eski, notinch, behalovat kunlar boshlandi.